Xudo xohlasa, ishimizni yakunlayapmiz. Mana, ko'rishlaring mumkin. Pollarimizni PVC surkab qo'yganmiz, qurisa краска qilamiz, Xudo xohlasa. Xonalarimizni ham ko'rishlaring mumkin, potologlari, devorlari. Bu polimizni ham краска qilamiz. Bu xonamizni ko'ramiz endi. Potologlarimiz mana bu joyga shunaqangi oq oboylar tanlangan. Bu yotoqxona, yotoqxonaning ichida mana hammomi ko'rishlaring mumkin. Unitazimiz, раковина, dushovой смесителimiz joylashgan. Oynalarimiz ham mana o'zida chirog'i bor oynalar o'rnagan.